Assalomu alaykum. Andijon beshiklari O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarini yo'lga qo'yib qo'ydik. Inshaalloh, farzand ko'rgan, nabira ko'rganlarga qulay imkoniyatlar mavjud. Komplekt vanna jomlarimiz, beshiklarimizni har xil turdagilari, siz xohlagan rangda, siz xohlagan ko'rinishda beshiklarni yasab tayyorlab beramiz. Beshiklarimizni toldan, сосна materialdan bo'lgan shunaqa yog'ochlardan ishlanganlari ham bor. Xohlasangiz, yong'oqdan ham yasab berishligimiz mumkin. Xo'p, yana qanaqa qulayliklar, imkoniyatlar bor desangiz, bizda manaqa vanna jomlarimiz ham bor. Оптом chi akalarimiz narxida доставка qilib qo'shib beshik olsangiz, suyunchisiga narxida, o'zini narxida beramiz, yetkazib beramiz qo'shimchasiga. Bularni endi o'zida kir moshinalarigacha bor, inshaalloh beramiz yetkazib. Narx navosini pastdagi raqamlarga yoki izohlarda yozib qoldirsangiz, batafsil tushuntirib beramiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib sizni xizmatingizga doim tayyormiz.